biz 5 haftadan beri g'arbiy sohilda o'tgan yilning 29 to'qqizinchi noyembrida ikkita bola qanday o'lganini tekshirmoqdamiz xona juda moviy rangda ekan o'sha kuni bo'lib o'tgan voqeani aytib bera olasizmi futbol o'yini uchun ko'chaga chiqdik Basilga o'q uzganlarida odamning boshiga ham o'q tegdi men unga qarab yugurdim u bilan gaplashishga harakat qildim odam odam deb chaqirdim ammo u javob bermadi u jon berayotgandi biz bu ko'chada odam va bosil o'ldirilgani kuni sodir bo'lgan voqeani diqqat bilan o'rganib kelyapmiz biz bir necha tomondan video kuzatuv kameralaridan va mobil telefon tasvirlarining nusxalarini oldik yigirma to'qqizinchi novabr kuni tushdan keyin kamida oltita zirhlangan isroil harbiy mutarlaridan iborat karvon shu atrofdagi harbiy amaliyotdan qaytishmoqda edi xuddi shu vaqtda bolalar va ularning yetti do'sti ko'chada edilar basilning qo'lida nimadir bor bu nima narsa ekanligini aniqlay olmadik ko'chaning narigi betida bolalardan biri isroil harbiy mutarri o'tib ketayotgan payti telefonida videoga olmoqda videoni sekinlashtirib va yaqinlashtirib qarasangiz haydovchining eshigi ochilganini ko'rish mumkin haydovchi basldan taxminan yigirma to'rt metr odamdan o'ttiz olti metr uzoqlikda ularni yaqqol ko'ra olgan boshqa kameralardan olingan tasvirda odamning do'sti eshik ochilishini video tasvirga olgandan bir necha soniya o'tib qurollangan mutar tomonidan kamida o'n bitta o'q ok otilgan basil va odamning tibbiy xulosalari nusxalarini oldik ushbu tibbiy xulosada basilning ko'kragiga ikkita o'q ok tekkani odam qochib ketayotganida boshining orqa tomoniga bir o'q ok tekkani aytiladi isroil urdusi askarlardan biri olgan tasvirini bizga taqdim etgan ularga ko'ra tasvirda portlovchi qurilma ko'rsatilgan ko'ngilni xira qiluvchi tasvir bo'lgani bois biz tasvirni qisman ko'rsatmoqdamiz shuningdek isroil urdusi gumon ostidagilar ular tomon portlovchi moslamani otishga harakat qilib askarlarni xavf ostiga qo'ymoqchi bo'lishganini aytishadi askarlar o'q uzib javob qaytarishgan ushbu holat yuzasidan tekshiruv ishlari o'tkazilmoqda ammo bu hodisa ro'y bergan vaqti askarlar zirhlangan mutarda bo'lishgan ko'rinadi biz tekshirgan barcha video dalillarga ko'ra sakkiz yoshli odam qurollanmagan edi g'azadan farqli g'arbiy sohil urush maydoni sifatida ko'rilmaydi shuning uchun u yerda o'limga olib keluvchi qurol qo'llash xalqaro qonunlar bilan ko'proq taqiqlangan birlashgan millatning hisobotchisi ben saul inson huquqlari kengashi xodimi vazifasini bajaradi u biz to'plagan ma'lumotni ko'rib chiqib shunday dedi basl misolida o'limga olib keluvchi qurol ishlatish borasida savollar bo'lishi mumkin lekin odamga kelsak bu xalqaro inson haqularining buzilishiga o'xshaydi urush jinoyati va insonning yashash haqqining paymol etilishi biz bu tasvirlarni isroilning sobiq zobidiga ham ko'rsatdik Is isroil unlawful... harbiylari tomonidan qonunga xilof harakat qilingan bo'lishi mumkin lekin siz umumiy manzarani emas balki haqiqiy holatning bir qismini ko'rmoqdasiz ushbu umumiy holat esa o'ta murakkab isroil g'arbiy sohilda qurollangan falastin guruhlari tomonidan tahdidlarga duch keladi ammo mutaxassislarning bbcga aytishicha biz ko'rgan harbiylarning xatti harakatlari xalqaro qonunlarga xilof bo'lishi mumkin